ketdimi? Ha? Assalomu alaykum, qadrli vatandoshlar. Sizlar bilan men Raxmonov Rustam. Do'stlar, bu video rolik bilmayman endi nima deb o'ylaysizlar? Qanday bo'ladi bu yog'i? Sizlarning ijtimoiy yoshirmadim, ochiq o'ydan hamma narsani ko'rsatishga qaror qildim. Podpishchilarimizdan bittasi Ilgiz akani uchratib qopti, shu ichib o'tirganini video rolik qilib yuboryordi. Hozir hammasini ko'rasizlar. O'zim joski kontrol qila olmadim, chunki do'stlar, mana 10-iyul kuni Shohruxxonning konsertini uyushtiryapmiz do'stlar. Bemalol kelib biletlarni olishingiz mumkin. Hammani 10-iyul kuni Sankt-Peterburg shahrida Shohruxxonning konsertiga taklif qilamiz do'stlar. Biletlarni mana AVIAKASSA'dan kelib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlarni 10-iyul kuni Shohruxxon konsertiga Sankt-Peterburg shahrining Sankt-Peterburg oteliga taklif etamiz. Chiptalarni endi Rahmon AVIAKASSA'larda xarid qilishingiz mumkin. Birinchi tochkamiz metro prospekt Prosvetiye, Targ'ov kompleks nord, ikkinchi tash. Bu tochkamiz hisob. Ikkinchi tochkamiz bo'lsa Ligovskiy prospekt, transportni periodik dom 3. Uchinchi tochkamiz Balkaniya 1, 11-chi etaj ofis. Kupchina, metro. Kupchinada. Do'stlar, 3ta AVIAKASSA'dan ham bemalol Shohruxxonning konsertiga chiptalarni sotib olishingiz mumkin. Chipta narxlari 1,5 mingdan 3 ming rublgacha joylarga qarab. Hammalarni kutamiz, telefon raqamlarini ko'ryapsizlar. Ko'rishdan ham shu telefon raqamlarga telefon qilishdan ham shu kelib olsanglar yaxshi bo'ladi do'stlar. Ba'zida telefonlarga javob bera olmay qolyapti. Ko'p telefon bo'lganda to'g'ri AVIAKASSA'larga borib chiptalarni sotib olishingiz mumkin. Bundan tashqari yana O'zbekistonga eng arzon va ishonchli avia biletlar ham bizda do'stlar. Do'stlar, endi esa Ilgiz akaning video roligini ko'ramiz. Haqiqatan ham ichibdi, ko'rdim, juda ham xafa bo'ldim. O'zingizlarning fikr mulohazalaringizni kommentariyada yozinglar. Endi nima qilishimiz kerak? Yana Ilgiz aka bilan gaplashaymi, yo'qmi? To'g'risini aytsam, nima qilishni bilmayman. Odam va'da beruvdi, ichmayman deb ichdi. Fikringlarni yozinglar, o'qib shunga qarab bir xulosaga kelamiz do'stlar. Lekin hammalarni konsert kutib qolamiz. Endi esa video rolik ko'ringlar do'stlar. Aka, quloq soling. Menga quloq soling aka. Ey, haqiqatan ham mana shu yerda ichib, zaks qilib o'tiramizmi? Ramazon oyida-ya. Yo, Xudo kechiradi. Xudo hamma vaqt kechiradi. Hamma gunohimizni kechirib kelgan. Prosta insofimiz bo'lishi kerak-ku, aka. Kecha juma namozida ko'rgandingiz sizni. Jumaga borgandi. Qancha odam xursand bo'lgandi sizni ko'rib. Yo, siz zo'r odamsiz, siz yomon bola emas. Prosta поступок не хороший, да? А так ты сам хороший человек. И звезда. Мулла богаман. Ёмон боламан. Ёмон боласыз? Сіз зор адамсыз, аке? Просто поступок плохой. Мана яна ичи опсыз. Рустамжанды шунча мехнатыны хайф кыпсыз. Канча адам сізге xayriya qilgan, yordam qilgan, duo qilgan sizni. Nima? Bilasiz? Bilasiz? Shuncha narsani bilib turib yana tufladingizmi, aka? Mehnatiga. Aka. Nima qilaydi, aka? Nima qilaydi, aka? Kayf majbur qildi, aka? Nafs majbur qildi, aka? Kang. O'zimizni o'tpoyli, nima? Или по-русски говоря, обосраться не женщин, его. Я был, хаёс храмом. Ман, турмада сакрили, утрадим. У женщин, мальчим, броном поставки к моим, боча к моим. Шкимге зионом тегми дадэнге? Шкимге зионом тегми. Агар зионом тегся, очо хотяли. Сам мне заехал. Очень чуман. Туру было, знаете, мне уволят сразу. Заклему уже сразу. Снова до утра. И более до Юрия Брадя Гада, мой батя. Амма уволят. Илюха. Вот потому что Пусть билем на ягодышемах, хазар на ягодышемах,
tajilimden gelmişim ben. O vursa çün müydü? O bak çurka nasıl bakayım? Vilayete de vay çurka. Yo. Ben oraya tosatıp koyarım. O yüzden için buradan ya ait koyarım. Sen dostların, sen zemlelerin. Maddes. İndi. Bu manı zemleklerim kim? Tacıklar mı? İndi. Öyle çünüp koyuştur da. İşte. İzni ya. Tacıklayım. Kırılayım. Uzbekliyim. Mus. Ama zemlek buysa. Biz ulanla. Yiyip de seviyoruz. Güzel. La. O şey için. Haydi yaptı. Nemaga dedim bile. Nemaga. Okey, prosto bilasizmi? Ne korkadı. Momijla. Bitti. Fransiya gala. Kripto idi ha. Ama. Okey, bitti gap. Gapimga, savolimga javob bering. Buni qarangda ki. Bizda o'zbek, tojik xalqida bomj degan gap yo'q, bomj degan so'z yo'q. Mana shuni sizni ko'rib turib, xolagi bolani, xolagi sizni har kun ko'rib kuzatib turayotgan odamlarda ko'ngli kuyib, sizga shuncha yordam beryapti. Ya rahmat. Otaxon ichmoqmi? Bola, otaxoningiz ichgan, oldiga o'tiring. Oldiga o'tiring. Mana fikrlarimizni ham otaxonga. Otaxon nima gap, ishlar bo'layaptimi? Ishlar bo'layapti. Voy. Siz ham ro'zaxo'rku? Elektrikda olmaysizmi? Yo'q, aka. Rustam. Stressmi ro'za? Oraq ichyapti-yu. Oraq ichgan deydi. Zo'r mana akam bilan nima reportaj qilyapmiz. Akam hayotlarda aytib beryaptilar. Nima qilgan nima bo'lgan. A nimaga ichyordingiz? To'g'ri vobshe-to bolalar shuncha mehnat qildi siz uchun. Siz uchun qavul ishdi. Nima uchun ichdingiz? Sizni uylarda olishdi. Ammo aytdi o'tib tursam agar. O'tirgan ekan yugurib keldi men akamga dedim. Magazinga ketib turgandi. Mana yuklarni ko'rsatay deb. Ketdingmi? Aka, sizga sihat salomatchilik, akam yaxshi qoling. Omon bo'ling. Endi men sizga nasihat qilmayman, aka. Sizga million odamlar nasihat qilyapti. Men bilmadim endi. Meniki bekor bo'ladi vse ravno. Bilaman-u. Ketdik. Aka, sog' bo'ling. 5 ni bermaysizmi 5 ni? 5 ni bering, aka. Yaxshi qoling. Omon bo'ling. Ichmang, aka, ichmang. Ramazon oyida aqlan ichmang, aka. Paka demaysizmi?